Mini kompyuter o'zi nima? Mana shu kichkina qurilma ichida butun boshli kompyuter joylashgan desam, ishonasizmi? Keling, bu haqida batafsil gapirib beraman. Kompyuter xarid qilmoqchi bo'lsangiz, shovqinli, tartibsiz protsessordan ko'ra mana shu ixcham, qulay qurilmani sizga taklif qilaman. Keling, bu haqida batafsil ma'lumot berib o'tib ketaman. Mini kompyuter bu katta protsessorni kichkina va ixcham, qulay mini varianti. Buni ko'tarib yurishingiz uchun ham ancha qulay va bu stolingizda ancha tartibli joylashadi. Eng asosiysi, ana katta protsessorlaringizdan ancha hamyonbop narxlarda. Bikon mini kompyuterlari Intel Core i5 protsessori, 8 gigabaytlik operativ xotira hamda tanlov asosida 128 dan 1 terabaytgacha SSD xotira bilan o'rnatib beriladi. Mini kompyuterimizga Windows tizimi o'rnatilgan va ishlatish uchun tayyor qilib aktivatsiya qilingan. Bizning brendimizdan xarid qiladigan bo'lsangiz, sizga bonus sifatida klaviatura, мышка, коврик hamda Wi-Fi adapterlarini sovg'a qilamiz. Bundan tashqari, mahsulotlarimiz uchun 12 oylik rasmiy kafolat hamda servis markazlarida xizmatlarimizni taklif qilamiz. Mahsulotimizni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.